Ha, qachon chiqadi endi bu kutamiz? Bilmasam. Ha? Boshlandi. Yo'q, bolangiz xotirjam emas. Nimaga? Aytsam, baribir qilmaysiz. San et, bolamu, bolam uchun man hamma narsaga tayyorman. Nima qilish kerak? Kızlar güzeller Instagram'da, beş kız bir odada, istek varsa vodka vodka beluga, vodka vodka beluga. Yarım değil, hep tam tam tam, tesisat iyi, dam dam dam, senin Bo'ldimi, ha? Uzr, ona, bilasiz-ku, keliningiz ikki qat shu narsaga taksi ko'z bo'libdi-da. Xotin qo'y, yotangga tortmay o'ldi. Sana normal narsaga taksi ko'z bo'lgan, onamga taksi ko'z bo'lasanmi? Voy, ovozlarini mazza. San kallang joyidami? 1200 dollar turadi. 1200 dollar Xitoydagi bu, 3000 ichkarida итальянский. Ana, итальянский xrustalni ham sindiringlar. Yo, endi ochdi. Hozir onasini uch xonadondan ko'rsatib Ona, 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 o'zi bo'ldi. Mayli, o'g'lim. Bo'pti, ona, yaxshi. Ey, ona, qayerga ketyapsiz? Onamikiga. Buvim o'tib ketganlarga ancha bo'ldi-yu. Xotining onamikiga ketishimga taksi ko'z bo'lgan ekan. Bolasi maza qilarmish. Sen jinnimisan? Nima jo'nataversan? Mayli, urushma. Bir haftada kelar ekanman. Bolangni burni puchuq tug'ilmasin. Bir oy dedim, oyijon. Mana, onamlarni qiynurmasdan mana shunaqa limon kesgan taksi ko'z bo'lsa bo'lar ekan-u. Mazza. Конечно, mazza. Ana, xaltini ham to'ldirib tashladim. Mashinangga ham solib qo'y, muzlatib ichasan. Ha. Nima vahima? Keliningiz tug'yapti. Tug'yapti. Voy, Xudoga shukr, Xudoga shukr. Tug'ib kelsin, kunini ko'rsataman hali. Bo'ldi jonim, asal. Guzing, guzing, Tezroq guzing. keling. Ha, bo'ldi, birpasda kelaman. Tushunmadim. Burni puchuqmi? Oyimda iching desam aroq ichmadilar. Shu yoshgacha ichmagan, endi ichamanmi? Shoshmay tursan, hozir ko'rsatib qo'yaman. E, qo'y.